Johir, demek bugün uzoq kutilgan lahzalarga keldik. Ya'ni Android Studio muhitiga o'tdik. Ya'ni biz Kotlin'da basic qismini tugatib, endi Android Studio muhitini ilovalar muhitida ilovalar yozishni ko'rib chiqamiz. Oldingi darslarda bir yaxshilab, agarda o'zlaringizni darajalaringizni baholab olsangiz kerak. Agar darajalaringizni uncha tushunmagan bo'lsangiz, yana bir qaytarib tushsangiz maslahat beraman, chunki ular basic hisoblanadi, ya'ni asosi Android Studio o'tganimizda bizga yordam beradigan qismi hisoblanadi. Shuning uchun yaxshilab uni o'rganib olishlaringizni so'rab qolaman. Agarda oldin ham aytayapman, birorta muammo bo'lsa, username bor. Mana shu username orqali menga Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin. O'zimizning bitta guruhimiz ochib qo'yganmiz, o'sha community guruhini. Shu guruhda keyin sizlarga linkini tashlayman. O'sha link orqali murojaat qilib, muammolaringiz bo'lsa, yozishingiz va bizning jamoamiz sizlarga bu narsalarni yechishda yordam beradi. Android Studio muhiti. Bu muhit JetBrains tomonidan ishlab chiqilgan bo'lib, 2013-yilda Google I/O konferensiyasida e'lon qilindi. Undan oldin Eclipse, shunga o'xshagan muhitlarda Java'da dastur yoziladi, Java'da ilova yoziladi, Eclipse shunga o'xshagan muhitlarda. Va buni alohida spesializatsiya, ya'ni bitta yo'lga qo'yildi. Ya'ni o'sha Android Studio degan IDE ishlab chiqildi. Bu o'sha Java dasturlashtirilda mobil ilovalar, nativ mobil ilovalar yozish uchun ishlatiladigan IDE bo'ldi. Undan keyin yana Google Kotlinni tavsiya qildi va Kotlin endi aynan o'sha mobil ilovalarni Kotlin dasturlashtirilda yozishimiz mumkin bo'ldi. Buning uchun Googlega ancha rahmat aytamiz. Android Studio'ni o'rnatish hozirda ancha soddalashib ketgan, ya'ni Google'ga kirib turib Android Studio. Oldinlari JDK'ni o'rnatish, yana boshqa komponentlar o'rnatish kerak bo'lardi. Bu o'rnatayotgan paytda ko'p yangi o'rganuvchilarda juda ham ko'p muammolar chiqardi. Ya'ni o'sha kompyuterga tushmay qolishligi, umuman bir narsalar ko'rmay qolishi, shu narsalar bo'lardi, juda qiyin bo'lardi. Hozir ancha stabil holat keltirilgan, ya'ni o'sha Windows'da .exe faylini, macOS'da .dmg va Linux'da yana shunga o'xshagan fayllarni ko'chiradi. Keyin bemalol ishlatib ketish mumkin bo'ladi. Hozir umuman Google'ga Android Studio deb yozasizlar, to'liq Android Studio deysizlar. Ya'ni biz Android Studio muhitini o'rnatmoqchimiz. Bitta aniq holat bor. O'zi kirishlaringiz bilan sizlarning operatsion tizimlaringizni taniydida sizlarga to'g'ri keladigan versiyani aytadi. Ya'ni o'sha menda DMG versiya, ya'ni macOS deyapti. Davlat Android Studio qilib turib. Hozir bu inglizchadan o'tib qo'ygan, inglizchaga o'tsangiz. O'sha ajoyib tilga o'tib qoldi. Davlat desa, shartlari bor, bu shartlarga roziman, hammasi tayyorman deb qo'yasizlar. O'qimay qo'yasizlar, foydasi yo'q. I have read deb turib, shuni download bossanglar, ko'chirishni boshlaydi. Ko'chirib bo'lgandan keyin, o'sha eski holat hamma dasturlar qana o'rnatsanglar, buni ham o'sha next qilib o'rnatishingiz mumkin bo'ladi. Hech qanaqa muammo chiqmaydi, xudo xolasa. Chunki u stabilni bo'lgani uchun hech qanday muammo chiqqan yo'q. Yana sizlar endi boshqa kompyuterdan ko'chirib olsanglar, download options ga o'tib turib, mana yerda o'zi bor mana. Windows 64 bitlisi, Mac 64 bitli, Linux 64 bitli. Android Studio o'rnatadigan odam 32 bitli operatsion tizim o'rnatmaydi. Chunki 32 bitli operatsion tizim bu Android Studio'ga tosh berolmaydi. Chunki u Android Studio juda ham bir kompyuterga og'ir keladigan dastur hisoblanadi. Shuning uchun minimalni sizlar tavsiya qiladigan narsamiz minimalni i5 protsessor va 4 operativka. Bunda ham qatiydi. Operativka 8, Windows SSD bo'lgani yaxshiroq. Endi hamma o'z sharoitiga qarab ish qilish mumkin bo'ladi, sekin-sekin oshirish ham mumkin. Shu yerdan ko'chirib olishingiz mumkin, xohlagan holatingizda ekanisini, yana qo'shimcha komponentlarni ham sekin ko'chirish mumkin, lekin hozir bu bizga kerak emas. Ko'chirib next qilib o'rnatasizlar. Va keyingi holatda Android Studio'ga kirsanglar, bitta asosiy narsani esdan chiqaribman, Android Studio'ni o'rnatayotgan paytlaringizda internetlaringiz yonib va trafiklaringiz ko'p bo'lsin.
Nimaga? Chunki o'rnatayotgan paytda Android Studio internetdan ancha narsani ko'chirib oladi, ya'ni o'ziga kerakli qo'shimcha komponentlar, qo'shimcha library'lar ko'chirib oladi. Shuning uchun internetlar yana bo'lish talab qilinadi. Mana birinchi kirish qismi shu holatda bo'ladi va bu yerda oldin yaratgan loyihalaringiz, proyektlar, proyekt tushunchasini sizlarga aytganman nimaligini. Oldin yaratgan proyektlaringiz turadi. Bu yerda yangi proyekt yaratish, Flutter proyekti yaratish, yana boshqa funksiyalar mavjud. Biz birinchi loyihani yaratish uchun ya'ni mobil ilovani bitta mobil ilovani yaratmoqchimiz. Nima deymiz? Create new project. İkinci oynamız bu template tanlash. Template bu shablonda aytadi, mapli shablonmi, ya'ni bir boshqacha login oynasi qilmoqchimisan. Shunga o'xshagan oynalar tayyor shablonlari bor. Bularni ishlatishingiz mumkin. WearOS, Android TV'lari ham bor. Lekin biz empty active yaratamiz, chunki qolganini o'zimiz uchun qilamiz. Xohlagan ya'ni map qo'ymoqchimizmi, login oynasi qilmoqchimizmi, hammasini uchun yaratib ketishimiz kerak bo'ladi. Empty active deb tanlaymiz. Bu ilovamizning nomi. Birinchi qatorda my application chiqadi. Mana shuni mening birinchi ilovam deb o'zbekcha qilib qo'ysak. Endi bu yerda ana shu ID sen package name, yana ikkinchi nomi ID deyiladi. Bu nima? Bu biz Google Play ga agarda Google Play ga Google Play ga ilovani yukladigan bo'lsak, misol uchun bizda bitta proyektimiz bor. Mana yukladigan bo'lsak, mana shu ID, package name, alohida Google Play da package name bilan ajratib turamiz. ID o'sha package name bilan qidiradi Google. Shu narsa bu yerda package name da qo'yilib ketiladi. Bunga xohlagan narsalaringiz qo'yishlaringiz mumkin. Lekin farmasi shunaqa uzun turib, birorta domen yozasizlar va keyin mobil ilovani nomini qisqatma shaklda yozasizlar. Save location qayerda saqlanishi? Language kodning yoki Java. Oldin aytganman, Java da yoziladi, hozir uni kodningda yozyapmiz. Kodning emas va minimum SDK. Bu nima? Bu minimalni qaysi Android versiyalariga to'g'ri kelishi. Minimal 4.4 yoki shundan ham baland, bundan ham past qilishlaringiz mumkin. Lekin 4.4 eng stabil versiya. Mana bu yerda 98% uchun bundan o'qiydi deyapti-da, bundan keyingi versiyada 98% tashkil qiladi deyapti. Endi finish tugmasini bosamiz. Android Studio sizlarga qandaydir holatda sabr qilishni ham o'rgatadi. Chunki bu yerda indeksing jarayoni mavjud, ya'ni indeksing bu fayllarni indeksatsiya qilish, ya'ni fayllarni klasslarda ko'rish. Bu klasslarda qayerda joylashgan, uni fayllarni bir-biriga bog'lash, relationlarni sozlash, bularni ham Android Studio ma'lum bir jarayonda indeksing chiqarib, bu jarayon juda ham katta operativ xotira protsessordan ancha nagruzkani oladi. Shuning uchun ozgina sabr qilish to'g'ri, ya'ni sabr qilib kutish to'g'ri emaslar. Bularni oldini olish uchun albatta SSD Vint operatsiya ham iloji bo'lsa 8 qilish kerak. Shunda Android Studio stabilni tez ishlashi mumkin. Mana bu xudo xohlasa sizlarni butun bir umrlaringiz davomida ishlaydigan bir kod yozadigan oynalaringiz, ya'ni qadrdon bo'lib qoladigan oynalaringiz. Android Studio'da ilovalar ikki xil ichida ikki xil holatda yoziladi. Ya'ni nima degani bu? İkide modulda yazıladı. Kimse yan buladı. Modul sıfatı tercih olsun yan buladı. Birincisi benim Active Main XML bu UI modulu kısımlar. UI yani bize görünür edilen, faydalanıcıya görünür edilen kısmı. İkincisi aynen bana şu faydalanıcıya görünür edilen kısmını başkaları durucu logika yani kod kısmı yani değiştirilir mümkün. Logika kısmı.
barcha logikalar, misol uchun bu yerda tekstlarni o'zgarishi, rasmlarni o'zgarishi, qanaqadir animatsiyalar, aynan o'sha narsalar bu ikkinchi logika, ya'ni kodning faylimizda bajariladi. Dasturiy qismda bajariladi, boshqasining iloji yo'q. Bu XML endi xuddiki HTML'da o'xshagan, mana split ko'rinishi bo'lib tushsanglar, mana bu yerda XML qismini ochib beraman. XML bu xuddi HTML'ga o'xshagan teglar tili hisoblanadi. O'sha teglar mavjud. Mana shu teglar yordamida biz interfeysni, user interfeysni shakllantirishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni dizayn qismini shakllantirishimiz mumkin bo'ladi. Bu narsani tushuntirdim. Bular activity'lar, bular oynalar. Ya'ni birinchi oyna. Bizi Android Studio proyekti yaratishimiz bilan birga bizga birinchi oynani shakllantirib beradi. Main activity. Asosiy oynani shakllantirib beradi. Bu asosiy oynamiz ikkita qismdan iborat bo'ladi. O'sha kod qismi va dizayn qismidan iborat bo'ladi. Buni xuddi faqat dizaynni ko'rishimiz mumkin. Hali button, image viewlar hammasini deb joylashimiz mumkin bunga tashab. Deb qo'yib turib, mana bu yerga qo'yaman deb turib, rasmni qo'yib turib, joylab ketishimiz mumkin. Split qismi bu ishni split qismida ham qilishimiz mumkin. Ya'ni o'sha button deb turib, grab content yani o'sha tekstni qo'yib, salom deb turib, mana shu narsalar joylab ketishimiz mumkin. Ya'ni ikkita qismni ham qilishimiz mumkin. Bu yerda yozgan biz yozgan qandaydir teglarimizni natijasini bu yerda ko'rishimiz mumkin. Decision qismida ham ko'rinadi. Faqat kod qismini qilishimiz mumkin. Ko'proq split qismi ma'qulroq. Endi bu endi kod qismi, bu dasturiy qismi. Dasturiy qismida o'sha bu yerda buttonlarga qanday qilib rasmlarga murojaat qilib, uni qayta ishlab, qanaqadir jarayonlarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Endi biz chap tarafimizda nima bor? Chap tarafimizda file tree, ya'ni fayllar daraxti mavjud. Bu o'sha bizi proyektimizda joylashgan fayllarni ko'rsatib beradi. Har xil fayllar mana bularni birma-bir ko'rib chiqamiz. Birma-bir ko'rib chiqib, mana bu yerda mana proyekt sifatida qo'yiladi bu narsa. Buni yopib ham qo'yishimiz mumkin, ochib ham qo'yishimiz mumkin. Endi bitta asosiy narsa bor. Sizlar Android Studio'ni ishga tushirdinglar. Qanday holatda mana bu narsalarni joylashtirdinglar? Xohlagan holatda birinchi tasavvurlar bu narsani qayerga bo'lsa ham joylashtiringlar. Nimaga? Bu hech narsa bu qilgan xatolaringiz, bu narsalaringiz hech narsani o'zgartirmaydi. Ya'ni biz juda ham hali katta dastur qilgan yo'qmizda. Xohlagancha buni qo'yib, bir sinab ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu yerda mobil telefonimiz ulashimiz bilan mobil telefonimiz bu yerda mana ko'rinadi. Yoki yana bitta versiyasi bor. Virtual device bor. Android virtual device yaratishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana birinchi kirganda hozircha adashtirib qo'yibman sizlarni. İki xil holatda ilovani ishga tushirishimiz mumkin. Ya'ni ilovani ishga tushirish degani mana shu telefonda ko'rish, ya'ni o'rnatib ko'rish. Buni ikki xil holatda qilishimiz mumkin. Birinchisi realni device, ya'ni qo'lingizdagi telefonda qilishingiz mumkin, Android telefonida. İkincisi Android virtual device bor. Ya'ni virtual holatdagi device, bu kompyuterimizda ko'rinadigan holati. Mana hozir yaratib ko'raman. Menda yaratilmagan. Bu narsani yaratishingiz mumkin. Yaratdim, men kirib turib, xohlagan telefonlarni tanlaysizlar. Men biroz kichikroq tanlayman. Bitta narsani esdan chiqarmanglar. Iloji boricha real device tekshiringlar, chunki virtual device da juda ham katta operativkadan joy oladi, joy egallaydi. Kompyuterlarni ancha qiynab qo'yadi. Next, buni ham o'sha holatda next ketaveradi. Mana virtual device'imiz yaratib oldi. Buni endi ishga tushirishimiz mumkin. Hozir ishga tushyapti. Ishga tushib qaysizlar, mana sizlarga meni turib mikrofonimdan eshitilishni boshladi. Axlajlanish sistemasi, kompyuterim axlajlanish sistemasi juda qattiq ishlaydi, protsessorim nagruzkali ishlaydi, shuning uchun kamdan kam ishlataman bu narsani. Mana o'sha bizning telefonimiz ishga tushyapti hozir. Mana endi ishga tushdi, boshladi. Qanchadir vaqt ketdi bunga ham.
birinchi marta ishga tushganda shunaqa, keyingi paytda tezroq ishga tushadi ozgina. Biz Android operasyon sistemini ishga tushdi. Endi nima qilamiz? Endi buni yopamizda. O'zi tanlangan bo'ladi. Qaranglar. Ikkita turibdi. Birinchisi men real o'zim qo'limda device, ikkinchisi men virtual device. Virtual device tanlaysizlar va play buttonni bosasiz, ya'ni bu ishga tushirish, ilovani o'rnatish buttoni hisoblanadi. Bosamiz. Gradle run bo'ladi. Bu Gradle shunaqa narsaki, bizni mana shu fayllarimizni kompilyatsiya holatiga keltiruvchi, ularni ingliz tiliga hamma narsani barcha narsalarni bajaruvchi, library'larda bizga qo'shimcha library'larni ulab beruvchi paket hisoblanadi. Buni ham alohida mavzuda o'tamiz, to'liqroq qilib. Birinchi ishga tushishda doim shuna birinchi o'rnatishda vaqt oladi. Hozir buni qandaydir holatda sekin ishlashim sababi mana shu avvalini ishga tushirib olganimiz. Bu avada aytibman, juda ham operatsiyani juda katta hajmda joyda egallaydi. Hozir men sizga ko'rsataman. Mana juda operatsiyani joy qolmadi. Chunki nagruzka bilan ishlayotganligi, protsessorni ham nagruzka bilan ishlayotganligi tufayli. O'rnatishni boshladi. Mana o'sha bizning virtual device'imizda o'rnatish jarayoni ketyapti. Ana hozir ishga tushadi. Mening birinchi ilovam o'zi bu turbari, tepa qismi o'zi avtomatikka qo'yiladi. Bu yerda misol uchun XML ni joylashtirmasa ham, u avtomatikka joylanib boradi. Salom matnini qo'yganmiz, hello world qo'yganmiz, rasm yo'qligi uchun o'zi chiqmayapti. Mana shu holatda birinchi ilovamiz ishga tushishi mumkin bo'ladi. Sizlar ham shu holatni ko'ringlar. Qandaydir mana buttonlarni xohlagan narsalarni joylashtirib ko'rdingiz shu yerda degan. Bu bir xil o'rganishlar uchun kerak narsa. Endi virtual device ishga tushirdik. Endi real device ham ishga tushirishni tanlaysizlar. Ishga tushirasizlar. Faqat bitta narsa bor. Bundan hozir o'chirib qo'ymasam bo'lmaydi. Faqat bitta narsa bor. Virtual device ishga tushirsa, real device ishga tushirishlaringiz uchun sizlar telefonlaringizdan developer options degan funksiyani ishga tushirishlaringiz kerak bo'ladi. Ya'ni yoqib USB debugging degan funksiyasi bor. Shuni ham yoqib qo'yishlaringiz kerak bo'ladi. Chunki buni hozir ko'pchilik ishlatadi. Uni agarda bir tushunmay qolsanglar, community guruhimizga yozsanglar yoki o'zimga individual yozsanglar, biror video orqali tashlab yuboraman. Iloji boricha mana shu kurs to'plamini ichiga qo'shishga harakat qilaman, uni yoqishdi. İşte developer uchun options yoqasizlar va Android ustida ishlab turgan holatda telefonlaringizni ulaysizlar. Agarda mana shu qismda sizlar telefonlaringiz ko'rinmaydigan bo'lsa, sizlar telefonlaringizni modellarga qarab turib, misol 100B debugging USB driver bor Android uchun. Mana shu narsani o'rnatib olasizlar. Yoki Google da USB o'zining driveri bor, shu universal driver. Bu narsani o'rnatib, o'rnatib olsanglar, biz sizlarga mana shu bu yerdan run qilish imkoniyatini beradi. O'rnatganlaringizdan keyin bir marta o'sha perzagruzka berib turib, bir tekshirasizlar. Va shu bilan o'zi aslida 100B driverda o'rnatmasdan turib ham bu narsa ishlash kerak. Ba'zi bir muammolar chiqib qolishi mumkin, u kompyuterlarga bog'liq. Aslan bo'yicha eskiroq kompyuterlarda bu muammo chiqadi. Yangi kompyuterlarda to'g'ridan to'g'ri ulashingiz bilan developer options yoqasizlar va shu holatda ishlab ketishi mumkin bo'ladi. Bugungi darsda o'tmoqchi bo'lganlarimiz shu. Xudo xohlasa keyingi darsda yana ham bir sizlarga qiziq mavzularda, Android bo'yicha mavzularda o'tishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat.